Так, yuzlariga ukol qilamiz. Bu onaxon тройничный nerv bilan kelganlar. Qotgan inyeksiyamizda физраствор, вода для инъекций и ozgina miqdorda гадюка ni zahri. Так, bu yuzimizni mushaklarini jonlantiradi. Spazmlarni olib, fassalarni yumshatadi. Juda ajoyib muolaja. Og'riq qoldiruvchi emas, blokada emas. Yuzlarni mushaklarini jonlantiradigan protsedura.